dersimizni boşlaştan aldı. Demek doğum adını itibarga olamız. Şimdi bir yerde familiyelerinde grupların yazılma gel. Lekin familiye bu içe hazır itibarga olacak olsak umumi sanımız 25'te buldu. Talabalar kim qo'shilayotgan bo'lsa, demak mikrofonlarni o'chirib qo'yingizlar, chunki aks sada keladi va natijada yaxshi eshitilmaydi. Xo'sh. Demak darsimizni boshlaymiz. Darsimiz demak Linux server bibliotekalari deb nomlangan. Ders mavzuyumuz şu mavzu bu işe sizler bilen bugün ümumi malumatlarını almışamız. Evet, dersimiz şimdi odatta gidik, ananavi tarzda gidik. 80 minut devam ettirilmemiz çünkü Zoom'un vakti çekerilengen. Şunun için eğer de bir arada bir savallar ya ki şu mevcutlar fayda olmasa demek ana şu Zoom'daki chat arkalı yaz fikir bildirişleriniz mümkün ya ki o şey Telegram'daki kanalımızda savallarını taşıp koysalarınız ve çünkü karar cevaplarını anıklaştırıp verelim. Demek Linux'da biblioteka ve utilitler. Bu mesele bu işe, bu mavzu bu işe sizge anca tanış bulgen mavzu. Çünkü biz dasturlaş cereyanında ham demek kütüphane malumatlardan faydalanmamız, yani bibliotekadan faydalanışını bilemiz. Yani dasturlaşta mesela C++'da ya da başka dasturlaş dillerde hem özünün mahsus kütüphaneleri var. Bu kütüphanelerde mahsus fonksiyonlarını bacarış için dastur kodu yazın. Bu şey kütüphanelerini zarur vakta çakırıp emelge aşırışımız mümkün bulalım. Hoş. Utilitler ise operasyon tizimnin vazifesini küçeytirip bir üçe dasturi taminat. Bu demek operasyon tizim ya qo'shimcha bo'lgan dasturiy ta'minot, ya'ni ma'lum bir funksiyalarini kuchaytirib beradi. Masalan, fayllar bilan ishlashda fayllarni siqish, fayllarni tarmoqqa uzatish kabi utilit dasturlari mavjud. Demak, umumiy ma'lumotlar haqida rejamiz demak Linux'da utilitler ve onların klasifikasyonu, yani sınıflar ajratilishi, hem de Linux'un asosiy biblioteka fayli. Haqida gaplashib olamiz. Demek utilit, faydalı degan ma'noni anglatadi. Linux utilitleri, utilitler faydalanuvchilarni tarmoqdagi monitoringi, tizimni boshqarish, boshqa qulay vositalarni o'z ichiga oladi. Bu foydalanuvchilarning Linux tizimidagi ish faoliyatini yaxshilashga, shuningdek tizimda foydalanish qulayligini oshirishga yordam beradi. Endi bu operatsion tizimlar fanidan ham siz ko'rib chiqyapsiz. Mana Linuxda ham demak maxsus utilit dasturlari bor ekan. Bularning asosiy utilitlari demak bizga ma'lumki Linux operatsion tizimi bu tarmoqqa mo'ljallangan operatsion tizim bo'lganligi uchun operasyon tarmoqqa mo'ljallanganligi uchun demak ko'proq utilit dasturlari tarmoqdagi monitoring, ya'ni tarmoqdagi ma'lumotlar almashish holati, tarmoqda internet trafikini boshqarish holati, tarmoqda foydalanuvchilar yoki ishchi stansiyalarining holatlarini e'tiborga oluvchi utilit dasturlari ko'proq ishlab chiqilgan. Shuningdek, tizimda foydalanish qulayligini oshirish imkoniyatini beradi. Ya'ni bularda bu degani demak ba'zi bir utilit dasturlari demak operatsion tizimning imkoniyatlarini oshirib beradi.
Ya'ni utilit degani o'z aslida bu yordamchi dastur degan ma'noni anglatadi. Bu kompyuterni tahlil qilish, sozlash, optimallashtirish yoki saqlashga yordam beradigan dastur. Ba'zi bir utilit dasturlar demak foydalanuvchi tomonidan ishlatilishi mumkin, ba'zi bir utilit dasturlar esa rezident holatda, ya'ni operatsion tizim yadrosi bilan birgalikda kompyuter fonida bajarilishi mumkin bo'ladi. U oddiy foydalanuvchilarga foyda keltiradigan vazifalarni bevosita bajarishga qaratilgan amaliy dasturlardan farqli ravishda kompyuter infratuzilmasini qo'llab-quvvatlash uchun ishlatiladi. Ya'ni kompyuter tizimini qo'llab-quvvatlash uchun qo'llanilar ekan. Bu amaliy dasturlar, ya'ni foydalanuvchi amaliy dasturlardan farqli ravishda kompyuter tizimi uchun ishlatiladigan dasturiy vositalar. Biroq yordamchi dasturlar ko'pincha dastur tizimlarining bir qismini tashkil etadi. Ya'ni aynan ana shu utilit dasturi tizimli dasturning, ya'ni operatsion tizimning bir qismi bo'lishi ham mumkin ekan. Masalan, paketli qayta ishlash ma'lumotlarni bazasini yangilash uchun foydalanuvchi tomonidan yozilgan kodni ishlatish zaxiralash uchun yordamchi dasturlar, ya'ni backup, ma'lum masalan foydalanuvchining fayllarini zaxiralab qo'yish uchun backup va restore fayl utilitlaridan foydalanamiz. Zaxira nusxasini olish uchun backuplash, zaxira nusxadan tiklash uchun restore dasturidan foydalanamiz. Mana bu dasturlar. Kimdadir mikrofon qo'shilib qoldi-da. Tizimli utilitlar. Demak, bu antiviruslar kompyuter virusdan tekshiradi va ularni bloklaydi yoki olib tashlaydi. Kompyuterda kirishni boshqarish dasturi tizim resurslariga kirish uchun so'rovlarni beradi yoki rad etadi. Demak, sinflarga bo'layapmiz. Nosozliklarni tuzatuvchilar odatda xotirada va diskda ma'lumotlarni dastur ko'rsatmalarini tekshirish va o'zgartirishga ruxsat beruvchi utilitlar. Ya'ni ba'zi bir tizimli fayllarni diskka yozayotgan vaqtda xatoliklar kelib chiqishi mumkin. Ya'ni diskda yetarli darajada frameler, ya'ni bo'sh joylar yetarli bo'lmaganda xatoliklar kelib chiqadi. Natijada o'sha xatolikni tuzatish uchun maxsus dastur, utilit dastur ishga tushiriladi. Diagnostik dasturlar, ya'ni kompyuter uskunalari va dasturlarning ishchi holatini aniqlaydi va hisobotlarni taqdim etadi. Masalan, xotirani testlash utiliti. Bu utilit narga misol sifatida yana bir e'tiborga olishimiz kerakki, operatsion tizim yuklanish jarayonida tezkor xotirani va kompyuter diskini alohida monitoring qilib chiqadi. Qanchalik bo'sh joyi mavjud, qancha joydan operatsion tizim foydalanishi mumkin yoki amaliy dasturlar, ya'ni foydalanuvchi uchun qancha joy ajratish mumkinligi haqidagi hisobotlarni diagnostika qilib boruvchi utilitlar mavjud. Tarmoq utilitlari, ya'ni kompyuterning tarmoqqa ulanishini tahlil qiladi, tarmoq sozlamalarini o'rnatadi, ma'lumot uzatilishi yoki logdagi hodisalarni tekshiradi. Ya'ni logdagi hodisalar degani nima? Kompyuter tarmog'ida server tomonidan nazorat qilinuvchi maxsus fayl yuritib boriladi. Bu jurnal deb ataladi. Ya'ni ko'proq biz uni odatdagi adabiyotlarda ham yoki odatiy muloqotda ham log deb ataymiz. Log deb ataluvchi fayl mavjud. Log fayllari, ya'ni jurnal fayllari. Bu jurnal faylida kompyuter tizimida bajarilgan har qanday hodisa ro'yxatga olib boriladi, qayd qilib boriladi. Ro'yxatga olinadi. Demak, bu ro'yxatga olib borish jarayonida yana shu narsani aniqlash mumkinki, o'sha log faylni qayta o'qish vaqtida bo'lib o'tgan hodisalarni, ya'ni bajarilgan amallarni qayta o'qish vaqtida qayta tiklash yoki qayta yuklash imkoniyatini beruvchi utilit dasturlari mavjud. Yoki log faylning hajmi cheklangan albatta, bu diskka ma'lumot faylni yozish hajmiga mos ravishda cheklangan bo'ladi. Log faylning hajmi
doimiy ravishda dinamik ravishda oshib borganligi uchun ya'ni har bir sekundda har bir vaqt lahzasida bo'layotgan jarayonlarni ro'yxatga olayotganligi uchun hajm keskin ravishda oshib boradi. Ma'lum bir chegaraga yetgandan keyin log faylni almashtirish kerak bo'ladi. Almashtirish kerak bo'ladi. Bu foydalanuvchiga bog'liq bo'lmagan holda yoki administratorga bog'liq bo'lmagan holda faylni yangidan nusxalaydi-da nusxasini boshqa nomda o'sha backup fayliga o'tkazib qo'yadi. Bu holatlar ham demak utilit dasturlari orqali amalga oshiriladi. Paket menejerlari, ya'ni boshqa dasturlarni kompyuterda sozlash, o'rnatish yoki yangilash uchun ishlatiladi. Mana o'rnatilayotgan vaqtda masalan Windows dasturida ham ko'rishingiz mumkin, o'rnatish uchun alohida installer, ya'ni o'rnatuvchi paket qo'llaniladi. Xuddi shunday, demak Linux operatsion tizimida xuddi shunday menejerlar mavjud bo'lib, kompyuterga yangi dastur o'rnatilayotgan vaqtda uni sozlash yoki uni driverlarini sozlash uchun maxsus dastur qo'llaniladi. Tizim monitorlari, demak kompyuter tizimidagi resurslar va ish faoliyatini nazorat qilib boradi. Masalan, dispetcher zadacha degan monitor bor, bu monitor yordamida o'sha hozirgi holatda ishlab turgan jarayonlar va xotira hamda mikroprotsessorning holatini nazorat qilishimiz mumkin. Tizim profillarini ishlab chiqaruvchilari, o'rnatilgan dasturiy va apparat vositalari haqida batafsil ma'lumotlar beruvchi utilitalar. Mana shu utilitalar bilan ko'proq tanishib chiqamiz. Disk qurilmalari uchun utilitalar. Demak, disklarda ishlash uchun maxsus utilitalar bor ekan. Bular demak backup, ya'ni zaxiralash dasturi, tasi diskda saqlanadigan barcha ma'lumotlarning nusxalarini yaratadi va diskning ishlamay qolishi yoki tanlangan fayllarni tasodifan o'chib ketishi natijasida mana shunday holatlarning oldini oladi. Yoki tashqi ta'sir yordamida qandaydir hakerlar tomonidan fayllarga ta'sir qilingan bo'lsa yoki o'zgartirish kiritilgan bo'lsa, mana shu o'zgartirishning oldini oluvchi backup utiliti mavjudligi. Disk checker, ya'ni diskni tekshirgich ishlayotgan qattiq diskni skanerdan o'tkazadi va mantiqiy fayl tizimining holatini va jismoniy xatoliklarni aniqlaydi. Ya'ni diskning sohasida, disk maydonida hosil bo'lgan buzilishlarni foydalanuvchiga axborot beradi. Disk kompressori, demak diskni siqish uchun, demak bu yerda demak o'sha diskni siqish deganda shunday tushunishimiz kerakki, diskni defragmentatsiyalash, ya'ni qayta taqsimlash. Ya'ni ma'lumotlar yozish uchun qayta taqsimlash. Endi ma'lumotlar o'sha virtual xotira va disk maydonining hajmi orasidagi bo'sh joylarni qayta taqsimlash uchun odatda implementatsiya amalga oshiriladi. Diskni bo'laklarga bo'lish, qismlarga ajratish uchun qo'llaniladigan utilit dasturi. Bu demak Windowsda ham ko'p foydalanib o'rganganmiz, Linuxda ham demak foydalanuvchi uchun alohida disklarni, ya'ni foydalanuvchi fayllar uchun alohida disklar, ya'ni kataloglarni hosil qilib olishimiz mumkin bo'lgan utilit dasturi. Diskdagi bo'sh joyni tekshirish utilitlari, har bir papka va o'sha papka ichidagi ichmay joylashgan papkalar holatini, papka yoki diskdagi fayllar hajmini olish orqali disk maydonidan foydalanishni vizuallashtirib beradigan maxsus utilit dasturi. Bu ishlatilgan maydonni qayta taqsimlash uchun qo'l keladi. Qayta taqsimlash uchun qo'l keladi. Fayllarni boshqarish dasturi. Demak, utilitlardan yana fayllarni boshqarish dasturlari. Arxivator, demak buni biz arxivator dasturlarini juda ham yaxshi bilamiz. Bu ham demak operatsion tizimning ba'zi bir funksiyalarini optimallashtirib beradi. Kriptografik utilitlar oqim va fayllarni shifrlaydi va
deşifirləydi. Malumatlarını sıxış yardımıda yardımcı dəsturları, demək, akım ya ki fail bilən təminləngənində, qısqa akım ya ki kiçika hacimdəki failini çəkilədi. Demək, bu en yakınını qayta işləş algoritmini, yəni bayağı FIFO algoritmi qoxşaş algoritmində işləyədiyən ötülür. Malumatlarını bir tür formatdan başqa format qoyut gəlcəş, ötülürləri və haqqızı. Bunda ötülürlərini biz Kupraq operasyon, Windows operasyon tizimide Kupraq işletkenimiz, onun için bunlar hakkında köp tutulmayız. Faillerini sinkronlaş. Yani bir neçte dasturlarda, bitta failde bir neçte dasturlarda hamkarlıkta faydalanışını təminle bir şüktülükler. Diskini tazalaş. Yani bizde uç dasturlaştığım kuruşlarımız, erase ya ki dispose delete kabi funksiyalardan faydalanganimizda o'sha utilitalar ishlaydi. Ya'ni diskning sohasini, bo'sh sohasini tozalab beradi. Va bundan tashqari yana bir qancha utilit dasturlari bor. Bular, demak, bular o'sha ma'ruza matnidan tanishib chiqasiz. Shularni yana bir marta umumiy nomlar bilan sanab çıkamız. Failini kayıtta işleyiş. Demek hazır yukarıda sanab ötük failler bilen işleyiş. İşte, aktiviyatır dasturları, backup dasturları. Demek tizim halatın örgeniş ve başkarış. Demek monitorin alıp barış. Çünkü ütülitler tarmakın örgeniş ve başkarış. Demek tarmakka mülcellengen. Tarmakta halatın örgeni barış. Tarmaktaki kompüterler halatın örgeni barış için kullanılan ütülitler. Xavfsizlikni boshqarish demak bu antivirus dasturlari kiradi bu yerga. Kompyuterdagi o'zining operatsion tizimining o'zining defender tizimlari, brand mauer tizimlari, ya'ni firewalllar demak maxsus utilit sifatida qo'shiladi. Dasturlash bo'yicha demak utilitlar, ya'ni mana amaliyot laboratoriya darslarida ko'ryapsiz, skriptlar yozishda qo'llaniladigan o'sha bash shell dasturlarini va turli xil redaktorlarını kuru çıkıyoruz. Kırıcı kodunu başkarış, yani kırıcı kod degen dastur kodunu kayıt işleyiş için kullanılır degen identifikator geçiriz. Kompilator dasturları ve interpretator dasturlarını kuru çıkışımız mümkün. Ve başka türlü hıl ameli dasturlar için ütülitler. Ameli dasturlar için ütülitler degen de faydalanıcı tamamından işga tushiriladigan utilit dasturlari. Mana bular demak arxivatorlar, disk tekshirgichlar, checker, disk checker utilitlarini olishimiz mumkin. Ya'ni foydalanuvchiga bog'liq. Mana shunday utilitlardan biri bu W utiliti. Bu W utiliti tizimga kim kirganligi va ular tomonidan qanday jarayonlar bajarilganini ko'rish uchun qo'llaniladi ekan. Mana demak masalan w-h shaklda utilit ishga tushirilsa, u holda demak foydalanuvchi foydalanuvchining tizimdagi holati, foydalanuvchining kirgan vaqti va bajargan jarayonlar, qaysi jarayonlardan qancha vaqt foydalanganman, demak 25 sekund, demak 9.38'da kirib 2.02'de çıkıp gidiyordu. Demek bana şimdi halatlarını tekşiriş için demek W utility'den faydalanışımız mümkün iken. Bu malumatlar W utility yordamida bayağı log failden, mesela syslog failden alıp ekranga çıkarıp verilir. Demek utility'nin vazifesi o şu failini okuş ve faildeki ahirge bacarılgan cereyanlar için faydalanışlar sonuna anıklayıp veriş monitoringini olib boradi. Keyingi yana bir ko'rinishi W ning masalan aynan W utilitini kerak aynan aniq bir foydalanuvchiga foydalanuvchining holatini o'rganish uchun qo'llash mumkin ekan. Ya'ni W va undan keyin bo'sh joy tashlab foydalanuvchining nomini kiritishingiz kerak. Ya'ni foydalanuvchi nomi degan o'sha tarmoqdagi yoki kompyuter tizimidagi foydalanuvchi nomlar bor. Masalan bizda
Windows'da ghost rejimi, administrator rejimi yoki yana qandaydir ikkinchi administrator sifatida nom qo'yishimiz mumkin bo'lgan foydalanuvchi nomlari. Ya'ni har bir foydalanuvchi tizimga o'z nomi bilan kiradi. Mana shu masalan Tux foydalanuvchisining holatini o'rganayotgan vaqtimizda yuqoridagidek, demak uning tizimga kirish vaqti va ekran tizimdan chiqib ketish vaqti berilyapti. Kimdir ekranga chizayapti-da, o'chiringlar ekranni, tozalanglar. Demak, Enmon utility yoki Nigel monitori bu tizimning ishlashi va to'g'risidagi ma'lumotlarni namoyish qiluvchi vosita hisoblanadi. Ubuntu'ga o'rnatish uchun quyidagi buyruqni yozish kerak. Bu utilitylar demak, alohida foydalanuvchi tomonidan o'rnatib olish mumkin. Demak, biz utilitylarni yoki umuman amaliy dasturlarni o'rnatishni bilamiz. Ya'ni sudo apt-get install qilib, keyin o'sha kerakli utilitning nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Mana bu qismi demak, bu tizimda buyruq, ya'ni sudo bu demak root rejimida ishlatish, ya'ni Windows'da bor administrator nomidan ishga tushirish degan joyi bor. Xuddi shunday bu yerda ham demak sudo administrator nomidan, ya'ni root rejimida ishga tushirish, apt-get install esa demak applicationlarni o'rnatish buyruq. Buni tilish tugagandan keyin bu utilitdan quyidagicha foydalanish mumkin. Oddiygina to'g'ridan to'g'ri demak utilit nomini kiritamiz va utilit nomini kiritganimizda mana bunday ekranda shu utilit haqidagi utilitning holati haqidagi ma'lumotlar ekranga chiqadi. Ya'ni utilitdan foydalanish demak C desak demak mikroprotsessor, M memory, disk va hokazo ma'lumotlar haqidagi holatni ko'rishimiz mumkin ekan. Mana bu ekran kimniki bo'lsa ham olib tashlanglar yoki agarda o'zlaringa yoqmayotgan bo'lsa chiqib ketinglar darsdan. Kim bu mana bu ekranga chizib tashlayotgan? Demak bu utilitni foydalanishda demak alohida buyruqlar imkoniyati mavjud ekan. Bu buyruqlar demak Enmon CPU info desni bilish uchun, ya'ni mikroprotsessor haqidagi ma'lumotni bilish uchun demak ushbu buyruqdan foydalanishimiz mumkin ekan. Yoki C tugmasini bosish orqali yoki network ma'lumotlarini bilmoqchi bo'lsak, demak mana bu buyruq orqali amalga oshirilar ekan. Demak natija mana bunday chiqadi, bu yerda natija mana bunday. Keyingisi disk haqidagi ma'lumotlarni bilmoqchi bo'lsak, mana bunday shaklda ma'lumotni ko'rishimiz mumkin ekan. Ya'ni xuddi Windows'da dispetcher zadachada har bir resursni holatini tekshirish uchun foydalanishimiz mumkin bo'lgan jarayonlar. Ya'ni jarayonlarni ishga tushirish uchun demak o'sha utilitning nomi, keyin kerakli resurs nomi va qaysi jarayon kerak bizga, ma'lumot demak info jarayonni ishga tushirish kerak. Xo'sh, keyingisi nkdo utiliti. Bu demak nkurses interfeysi bilan console utiliti hisoblanadi. Nkursesni siz laboratoriya darslarida ko'rgan bo'lishingiz kerak. Bu demak asosan grafik rejimda ishlashga, ya'ni grafik rejimda dasturlashga mo'ljallangan
konsol ötelik hesaplanadı. Uşku ötelik türlü katalıklar tamamından egellengen disk maydanı tahlil kılış üçün işletilir. Bunu uğratış üçün demek, mana suda uşu uğratış komandası yordamında amalga oşturadı. İşke düşürüş etse, oddiy uşu bit nomi kiritish orqali amalga oshiriladi. Va natijada ekranda mana bunday o'ylar paydo bo'ladi. Va dastur bajarilgandan keyin ishga tushirilganda mana bunday shaklda monitoring tizimi ishga chiqar ekan. Masalan, deylik, mana bu yerda media katalog uchun 260 gigabit, home katalog uchun 19.8 gigabit, userlar uchun demak 2.7 va hokazo. Demak, har bir katalogning disk maydonida egallab turgan hajmi qancha ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana siz katalogi 0 holatda turibdi. Demak, o'sha ishchi holatda kataloglarni egallab turgan maydonlarni ko'rishimiz mumkin ekan. Keyingisi Sorum utiliti bu tarmoq interfeysi bo'lib, tarmoq kengligi monitoringi uchun foydalanuvchi buyruqlar satrida dastur hisoblanadi. Dastur ASCII kodidan foydalanib bajariladigan grafik chizishga mo'ljallangan qo'llash mumkin ekan. Ubuntu'ga o'rnatish uchun yuqoridagidek demak buyruqlar ketma-ketligi uni ishga tushirish uchun ikki xil shaklda beramiz. Birinchisi demak bu tarmoqni nazoratga olish bo'lganligi uchun demak uning birinchi interfeysini chiqarib olamiz, keyin tarmoqning nomini kiritamiz. Mana bu yerda e'tibor bersangiz, mana ETZ1 tarmog'i haqida ma'lumot ekranga chiqdi. Xo'sh, dasturning umumiy opsiyalari demak LX va TX ni ko'rsatish uchun L ni bosamiz. Klassik rejimga o'tish uchun C ni bosamiz, ekranni yangilash uchun R, chiqish uchun Q tugmalari bor. Keyingisi Find Ment utility, ya'ni bu buyruq biriktirilgan fayllarni topish uchun ishlatiladi. Demak, xuddi bizda poisk shaklda amalga oshiriladi Windowsda, bu yerda Find o'sha masalan Find S, Find minus T kabi. Mana bu demak fayl tizimining nomi. Shu fayl tizimining nomini kiritgan vaqtimizda mana bunday shaklda ekranda fayl tizimi va uning tarkibini ekranga chiqarib beradi. Keyin diskstat utiliti xotirani, protsessorni, ish faoliyatini, tarmoqni yoki diskdagi bo'sh joyni kuzatib borish uchun ishlatiladigan utilit hisoblanadi. Buni o'rnatish uchun ham yuqoridagidek o'sha o'rnatish buyrug'i va unda mana xuddi Windowsdagi dispetcher zadachaga o'xshash ma'lumotlar ekranga chiqarib beradik. Demak, bu ularni o'zingiz amaliy dasturlarni o'rnatgandek o'rnatib kompyuteringizda tekshirib ko'rasiz va ularning masalan deylik bu yerda ham o'sha mikroprotsessor haqidagi ma'lumotni olish uchun diskstat-c qilamiz. C yozib enter tugmasini bossak, demak mikroprotsessor haqidagi ma'lumotlar kelib chiqar ekan. Xuddi shunday, demak Cider utiliti, bu utilit demak tizim haqidagi statistikani ekranga chiqarib beradi. Endi biz shunga ko'nikishimiz kerakki, Linux operatsion tizimi bilan ishlagan vaqtda Windowsdagidek o'sha grafik rejimda emas, albatta matnli rejimda ishlashimiz talab etiladi. Sababi grafik rejimga nisbatan matnli rejimda operatsion tizim samaradorligi yoki unumdorligi ancha yuqori, ya'ni tezroq ishlaydi. Mana shu narsani e'tiborga olgan holda grafik rejimda ishlash uchun mo'ljallangan utilitlar bilan tanishib chiqyapmiz. Rangli rejimda chiqarish, ya'ni kerakli utilitlar, kerakli jarayonlarni ajratib tahlil qilish uchun turli xil ranglarda chiqarib berish. SS utiliti demak soketlar statistikasini, ya'ni kompyuterga o'rnatilgan o'sha shinaning holatini
tahlil qilish uchun qo'llaniladi. Shina holati nima uchun kerak bo'ladi? Shina holati ma'lumotlarni parallellashtirish, ya'ni algoritmlar parallellashtirish jarayonida shina holati o'rganilishi kerak bo'ladi. Ya'ni qaysi shina hajmi qancha ekanligi va unda qanday qancha bo'sh joy mavjud ekanligini o'rganish uchun qo'llaniladi. Ya'ni tarmoqdagi TSP trafiklarini to'plash uchun qo'llaniladigan utilit formati, keyingisi jarayonlarning IDsi bo'yicha filtrlash, ya'ni PID jarayonlar, ya'ni process ID bo'yicha demak saralab olish uchun qo'llaniladigan formati. Kings utilit demak loglarni bezovchi utilit, ya'ni bezovchi deganda o'sha log faylini ishga tushirganimizda o'sha log mana syslog orqali syslogni mana shu utilit orqali ishga tushirganimizda har bir foydalanuvchi uchun bajarilgan jarayonlar ketma-ketligini ranglar bilan ajratib ko'rsatadi. Ya'ni undan foydalanilgan vaqtiga qarab ma'lum bir vaqt oralig'idagilarni alohida rangda ajratib ko'rsatadi. Mana shu natijasida biz logni o'rganib chiqishimiz mumkin bo'lar ekan. Va hokazo. Demak, mana shunday utilitlar demak, ma'ruza matnida to'liq berilgan, ularni amaliyotda ishga tushirib, amaliyotda sinovlar tajriba o'tkazib ko'rasiz va laboratoriya mashg'ulotlarida hisobotlarga qo'shib, hisobot shaklida shakllantirasiz. Bunda Linuxning asosiy bibliotekasi. Demak, GIRC bibliotekasi. Demak, bibliotekalar nomlari keltirib o'tilgan va ularning asosiy tavsifi berilgan. U tavsiflar orqali siz o'sha umumiy foydalanuvchi bibliotekalari haqida ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin. Bu bibliotekalarning asosiy, masalan, mana bu bibliotekaning tarkibini ko'rish uchun foydalaniladigan interfeysni ko'rib turibsiz. Umuman olganda xuddi dasturlash tilidagidek, dasturlash tillaridagidek Linux operatsion tizimida ham o'z bibliotekalari mavjud. Bu bibliotekalar o'sha fayl tizimidagi lib papkasining ichida saqlanadi. Demak, bugungi siz bilan o'rganishimiz kerak bo'lgan asosiy ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Masalan, deylik, mana bu yerda lib zip bibliotekasi, demak, zip arxivlarni o'zgartirish uchun qo'llaniladigan biblioteka ekan. Inkursis demak, terminalda kiritish chiqarishni boshqarishga mo'ljallangan biblioteka bo'lib, ekranni tozalash va ekranni graf rejimga o'tkazish uchun qo'llaniladi. Buni siz laboratoriya darslarida ko'rayotgan bo'lishingiz kerak. Demak, Qt, demak, C++ tilidagi universal biblioteka. Bu demak, to'g'ridan-to'g'ri operatsion tizimda ham chaqirib ishlatish mumkin. Demak, Xvid, demak, bu MP4 standartidagi videolarni kodlash uchun, ya'ni mana shu standartdagi video fayllarni Linuxda o'qish uchun qo'llaniladigan biblioteka. Demak, amaliy dasturlash interfeyslari API-larni skaner API-larni yaratish uchun mo'ljallangan biblioteka. X Windows qurilmalari uchun widgetlar bibliotekasi. Endi bu demak, widget deganda o'sha ishchi stolida dagi ishchi stoldagi foydalanuvchi ekranni sozlash uchun qo'llaniladi. Masalan, mana bunday shaklda ishchi stol widgetlarni tanlab olishimiz mumkin yoki o'zimiz yangidan yaratishimiz mumkin. Demak, sizlarga
bilishimiz kerak bo'lgan asosiy ma'lumotlar shulardan iborat. Mana asosiy adabiyot, mana bu kitob. Bu kitob sizlarga demak modul tizimida berilgan hamda o'zbekcha ma'lumotlar yetarli darajada ko'rsatib o'tilgan. Marhamat, kimda qanday savollar bo'lsa, berishlaringiz mumkin. Tushunmovchiliklar yoki biron bir muammo bo'lsa, savollarimizni kutib qolamiz. Marhamat. Kimda qanday savollar? Marhamat. Mikrofoningizni yoqib, savol berishingiz mumkin. Kimda qanaqa savol bor? Marhamat. Savoli yo'q, domlar tushunarli. Tushunarli. Ha, tushunarli. Tushunarli, tushunarli uni. Demak, xuddi shunday laboratoriya darslaringiz ham onlayn rejimda o'tkaziladi. Demak, buning uchun demak albatta kompyuterlaringizni tayyorlab qo'ygan holda Zoom'ga ulanishingiz kerak bo'ladi. Sizdan talab qilinadigan narsa har bir dars jadvali bo'yicha har bir parada o'qituvchingiz tomonidan belgilangan vaqtda darslarga kirib turishingiz kerak bo'ladi. Agar savollaringiz bo'lmasa, demak darsimizni yakunlaymiz. Sizlarga asosiy ma'lumotlar demak modul tizimi bo'yicha taqdim etilgan, o'sha yerdan olib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Salomat bo'linglar. Rahmat.